faxrlanamiz. Rahmat katta. Iqtisodiyot universitetining faol talabalari mashhur bizni kumirimizga aylangan, menimcha xato bo'lmaydi, yoshligimizdan kuzatganimiz aka-uka Sindarovlardan biri Javohir Sindarovni kutib olish uchun yig'ildik. Sindarov o'yinini ko'rdingizmi? Ko'rdim. Qanaqa hayajonlar, nimalar o'tkazishingizda o'zingiz tengdoshingiz mana shunday natijaga erishgani? Men ham ertaroq harakat qilishim mumkin edi. Tabriklayman, zo'r natijalar. Chempionlikni qo'lga kiritdi. Olam shunday g'alaba barchamizga muborak bo'lsin.